avtomobilini muammolari. Antifriz bachugi ko'pchilikda e'tiborli bilan teshilib qolibdi. Buni uyingizga e'tiborli bo'lib turinglar. Agar uyingizga qaramasanglar, antifriz uyingiz kam bo'lib, bachug plastmassa, spreyni bo'lib qizganida teshilib qoladi. Gidravlikki bachukki moyi oqib ketishida, bach buni yechimi mashinani to'g'ri haydashdi. Razvorotlarda, parkovkalarda buni oxirgacha faqat ushlab turmasangiz, inshaalloh buni oqib ketmaydi. Agar sizlar yangi pakalangiz elektronli rulov mexanizmi bo'lsa, elektronli rulov mexanizmi salonda bo'ladi. Tashqari mexanizm prostoy. Ko'pchilikda rulov mexanizmi moyka qilganda nam tarafidan suv kirib bachimniga ketib qolibdi, rulov mexanizmi i qurdurlar to'qirlagan bo'lib chiqibdi. Uni rulov ustunlik qilib, rulov remont qilsak, muammo yo'qoladi. Xo'p, mexanika sparklarda yangi chiqib qolganlarda zavoddan korobka moyi kam uyinda chiqibdi, 1.8 da chiqibdi. O'zi 2.5 litr quyish kerak. 2.5 litrlik quyishi sababi 5-chi skorostga moy yetishidi. Shu moy yetmay qolibdi, bu korobka chig'illab ketibdi. Ko'pchilik bu narsadan qiynalyapti. Ko'pchilik sparklarda oldi samovarni, mana shu oldi qismi ko'pchilik teshilib qolibdi. Material yupqaligidan buni hop 3-ta yechimi bor. Sparkka qilib yopib beramiz, list qo'yib baqvat qilib beramiz. I 3-chi yechimi mana shu akropovich turbani materiali nerjavika 50 bitalik turba bilan baqvat qilib. Hop, ko'pchilik spark haydiginda to'rimizni silab deydi. Bu aslida unaqa emas. To'rimizni spark o'zini vesiga nisbatan yaxshi, lekin bundan ham yaxshi qilish yo'li qilib beramiz. Mana apornini ko'rayotgan bo'lsanglar, Mercedes AMG ga o'xshab teshib apornini disk qizib ketmasligini oldini olib beradi va to'rimizni mo'shni qilib beradi. Ko'pchilik sparklarda kuzatilayotgani amazartir chashka rezinkasi. Ko'pchilikda tez ketib, ezilib, loq-loq-loq bo'lish chiqadi, muammo bo'ldi. Buni yechimi Tracker avtomobilini chashkasi inshaalloh uzoqqa xizmat qiladi. Buni ustunovkasida peredelkali joylarda kesinglar, chiroyli qilib ustunovka qilib beramiz. Okay, buni hamma biladi-yu, nima qilasiz buni olib?